4-ayniki 6-kuni bo'ldi. Mana tunda aka bo'lgan narsalar mana kavobdan. Voy gilam. Voy kavobdanni 700 ko'y 800 ko'y beryapman. Anadan keyin mana bir joza 4 o'rindiq qasho'liq mana akam satilganlari. Bir joza 4 o'rindiq 130 ko'y 6 ta qoldi. Ha, biroq olmasangiz biza kelishib birma. Aradan keyin mavi Inshang 300 ko'y, A100 va kavobdan nima bir va. Anadan keyin mala yana shu 29 ko'y, 39 ko'y, mala 300 ko'y. Hamda mavi, buning mana mavi qarisi, ma iqba. Bu ne? Oyda 199 ko'y sotdik. Bu yerda biz yana xil jiqqa bu. Shu hamda buni bu qurashtirib qo'ygan holatida 150 ko'y. O'zim akitib qurashtirma desangiz 100 lik ko'y. Akitam. Machotogilar 100 ko'y. Akarvat 250 ko'y. Mavisi yana ba, yana ba. Bu 99 ko'ylar. O'zi maktab qurashtirmasangiz hamda 59 ko'y. Anadan keyin mavi arshon bor. Arsho. Bu 200 ko'y. Anadan keyin yangisi bor, 1 metr 20 lik yana bor. Unda yana 300 ko'ydan beryapmiz. Anda ma cho'ntogilar 10 ko'y cho'ntogilar. Biza xo'rdim bu bor biza. Onda 50 tala bor yana. 50 tala boba, tatmalar, tatma jiqvarak tutdi. Umqamabdi vaqtida kelib avasanglar bo'ldi. O'rnimiz Turpan shahar ichida. Xarituvchi deb pasak Chulik yo'li bilan g'arb aylanma uchrashgan mushu xongdongdan janub qarab 100 metr mangan vaqtda o'ng qo'l tarafda yo'l yoqasida 40 sotgan kichik maydon bor. Mishada. Endi bilamiz telefon qilsangizlar bo'ldi. Hamda har bir odam uy berib san bilan qilsa ketmaydi ekan. Shuncha degan telefonda. Birisi ishlamchilar bozorining udulsida qarshi tarafida mishada.